O'chmadi yana davron. Chunki yopishyapti portugallar. Fernandes. Bugun Cancelo qanotga o'tmasdan markazlashib o'ynayotgani ham ancha futbolchilarimizga muammo tug'diryapti-da. Murabbiy ishlagan bu safar. Abbos oxirigacha boradi Vitinyaga qarshi. Shu boya gol hisobga olinganda ruhiyat ko'tarilardi va Portugaliya ham qo'shardi albatta. Golni bekor bo'lgani ikki tomonga ikki xil ta'sir qildi baribir. Yaxshi, Behruzjon Karimov to'pni egallab oldi. Yonida Aziz G'aniyev. Berdi Azizga to'pni. Aziz markazga, Eldor Shomurodov narigi tarafda ham bor. Sheriklari Eldor yo'nalishni o'zgartirdi. Shu Otabek Eldor tayyor edi. O'chmadi yana davron. Chunki yopishyapti portugallar. Fernandes. Bugun Cancelo qanotga o'tmasdan markazlashib o'ynayotgani ham ancha futbolchilarimizga muammo tug'diryapti-da. Murabbiy ishlagan bu safar. Abbos oxirigacha boradi Vitinyaga qarshi. Shu boya gol hisobga olinganda ruhiyat ko'tarilardi va Portugaliya ham qo'shardi albatta. Golni bekor bo'lgani ikki tomonga ikki xil ta'sir qildi baribir. Yaxshi, Behruzjon Karimov to'pni egallab oldi. Yonida Aziz G'aniyev. Berdi Azizga to'pni. Aziz markazga, Eldor Shomurodov narigi tarafda ham bor. Sheriklari Eldor yo'nalishni o'zgartirdi. Shu Otabek.